Voy boshim. Voy akalar, boshim tunim bilan og'rib chiqdi. Nima qilishni bilmadim. Taqdir kurs qiladimi, biror narsalar qilib chiqdi. Birov keldimi yo qo'shni bo'lib? Voy, voy akalar, boymi? Voy, uy quribdi. Voy, borib tezroq ko'rish kerak. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaqinlashma. Voy, nima uchun? Sening usting iflos ekan. Voy, unchalik ham. Voy. Mayli, hech bo'lmasa bas sezga ichaman. To'xta. Nima? Yo'q, tushma. Seni usting iflos. Meni suvimni ham iflos qilasan. Odamchilikda shunda bo'lib ketibdi-a. Meni uyimga qara, seni uyingga qara. Hech narsa bo'lmaydi. Просто men buni bunaqa biz chiqsak bo'ldi. Hech narsa qolmaydi asardan. Mayli, men ketdim. Mayli, mayli. To'xta, to'xta. Voy, ha, boy nima? Meni uyimda ish bor, ishlaysanmi? Ha, jonim bilan ishlayman. Kuniga 10 olmos. Voy, 10 olmos naqadar zo'r. Ha, ha, men roziman. Ertaga ishlaysan. Ha, xo'p. Voy, akalar nima deydi? Kuniga 10 olmos. Zo'r-ku. Voy, akalar, menda bitta yashirin xona bor-da. Xona emas, ya'ni podval. Mana. Mana, men bu yerda sandiqlarimni, o'zimga kerak bo'lgan narsalarni yashiraman, lekin hozir u yerda hech narsa yo'q. Ey, obunachilar, nima deysizlar? Men uni har kuni ishlayveraman va oxirga kelganda uni hamma olmoslarni o'maraman. Qalay deysizlar? Mana bu yerda o'zi 2 ta olmosim bor sandiqimda. Uni ham avvalgi o'rtog'im berib ketgandi. Hozir meni hech kimim yo'q. Shunchaki kambag'al bo'lib qolganman. Ey, bo'pti akalar, men shunday qilib uyimni ta'minlayman va ertangi kunni qumor bilan kutaman. Voy, mana. Oh, voy, voy. Naqadar yaxshi tong otibdimi? Tezroq uni uyiga borib ishlashim kerak va uni hamma pulini sug'urishim kerak. Tak, tak. Keldingmi? Kir. Ha, keldim. Eshikni bekla. Xo'sh, endi nima qilamiz? Mana senga latta. Xo'sh. Ol. Hammayini chinnidek qilib tozalab chiq. Ha, xo'p, xo'p, mayli. Hoy, menga qara. Hoy, nima? Lekin mana bu uyga kira, oy, kechirasan. Mana bu uyga kira ko'rma, xo'pmi? Ha, xo'p, xo'p. Xo'p, men ketdim, uxlayman. Ha, xo'p. Voy, akalar, buni uyga qaranglar. Voy, olmoslar. Nima qilyapsan? Yo'q, yo'q, men bu lattalarni almashtirmoqchi edim. Xo'p. Mana bu oyna bor ekan, ko'rar ekan. Voy, mana bunga qaranglar, olmoslar, oltinlar, temirlar. Voy, izmurud. Voy, rasmlarga qaranglar, buni o'zi 1 million turadi-ku. Axir meni bunga pulim yetmaydi. Agar bittasini bilmasdan sindirib qo'ysam, men aniq o'laman. Eshiklarni ham tozalashim kerak. Tashqarida hali mana bu yerda basseyn ham bor. Voy, basseynga qaranglar. Tip-tiniq, hattoki mana bu yerda sakraydigan yerlari ham bor. Voy, men bitta sakrab ko'rsammikin? Yo'q, qo'y. So'kadi. Uni nima bo'lsa ham ko'z o'tkir ko'radi. Voy, tushib ketdim. Mazza qildim. Hoy, kel. Mana senga. Oyligim. Voy, menimcha bu yer antika shkaf bo'lsa kerak, ha? Ha. Bu yoqda kel. Voy, nima? Mana senga, buni ham ol. Voy, rahmat. O'zi, конечно, ovqatim yo'q edi. Voy, 20 ta rahmat. Mayli, bora qol. Ertangi kungacha kutaman. Xo'p. Akalar, mana 10 ta izmurud oldim. Eng yaxshisi menimcha bizda bo'lyapti, akalar. 10 ta izmurud. Bu eng zo'ri bo'lyapti. Qani, mana bu yerda silli yerimga bitta yashirib qo'yay. Bitta yashirib qo'yay. Keyin olaman, keyin qulib qolsa. Akalar, uni nima bo'lmasin, hamma narsasini o'marib, bitirib chiqishim kerak. Men bu lattasini ham menga beraverdi. Nima bo'lmasin tutib bir yoqlik qilish kerak. Shungacha men o'tirib reja tuzib o'tiraman. Agar rejani topsam sizga aytaman. Voy, akalar, men reja tuzdim. Men hozir sal kechroq-ku. Hozir baribir ertaroq kechroqlarda uxlaydi. Shuning uchun men hozir ostan uyga boraman, bostirib boraman. Ketdim, hozircha uxlayotgan bo'lishi kerak. Ana o'zi, ana o'zi uxlab o'tiribdi, ana, ana. Endi sekin asta uxlamaman. Sekin asta olmoslarga qara. Turdi. Turdi, tez man shkaf tashlanish kerak. Voy akalar, meni topib qolsa nima qilaman? Voy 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 voy. Voy akalar. Hech kim yo'q ekan u. Voy akalar, men ham bilmay qoldi. Boshda bu yog'ini ochdi, keyin bu yog'ini ochdi. Lekin meni bilmadi. Akalar, bu yerdan tez o'marib tez ketishim kerak, nima bo'lmasin. Akalar, uni bularni tez-tez o'g'irlashim kerak. Akalar, men bularni hammasini o'g'irlab sizlarga ertangi kuni hammasini aytaman. Shungacha xayr. Qo'y! Voy, nima? Qo'y! Nima? Bu yoqqa chiq. Nima qilyapti? Voy voy. Sen nima meni olmasam o'g'irlading, a? Men seni hech qanaqa olmasini o'g'irlamadim. Qara. O'g'irlabsan. Qara. Mana mana hech qayerda yo'q. Bo'ldi, meni hammani buzib tashlading. Ishonmasang sandig'imni qara. Faqat 2 ta olmos bor. Hamma yo'g'ini tirparchin qilib tashlading. Dur. Okalar, birinchi qism tugadi. Agar birinchi qism yoqqan bo'lsa, like bosing. Agar sizga yoqsa ikkinchi qismini olamiz. Xayr, salomat bo'ling, obunachilar.